Nima u empatiya? Empatiya degani odamlarning his tuyg'ularini anglash. Ya'ni xijolat bo'layotganini bilib turasiz. Chunki kitob o'qisangiz 20 ta personaj bo'lsa bir romanda, har bittasini ichki kechinmalarini yozuvchi yozib o'tadi. Bitta kitob o'qisangiz yigit, 20 ta odamning rolida o'ynaysiz. Chunki har bittasini ichki dunyosini o'qiyotgan paytingizda Otabek bo'lib ko'rasiz, Homid bo'lib ko'rasiz, Kumush ham bo'lib ko'rasiz. Boyagi Shaytanatni o'qing. Asad degan bo'lib ko'rasiz, Xongirey ham bo'lib ko'rasiz. Har bittasini kallasiga ichiga kirib chiqasiz. Tushunyapsizmi nima degani bu? Ha, kinosini ko'rganingizda devor bo'lib shunday o'tirasiz. Mana shunday qilib o'tirasiz, bo'ldi. Ichki kechinmalarni bera olmaydi. Yigitlar, pastga aytaman. Eng zo'r kinoteatr nechida hozir? Eng zo'r kinoxona seni aqling. Sen har bitta geroyni, har bitta personajning ichida bo'lasan. Xongireydaqa fikr qilasan. Chuvrindidaqa fikr qilasan. Kesakpolvondaqa fikr qilasan.